Assalomu alaykum qardaşlar, eldoshlar. Kecha oshnalarim Telegram'dan bir video rolik jo'natib qoldi. Yosh yigitcha Turkiyada ekan. Vatandoshimiz, qardoshimiz bu avlodning davomchisi. Shu yigit aytayaptiki, Turkiyadan haydayapti ekan dedi. Hozir Turkiyadan o'zbek muhojirlarini chiqarib boshlabdi. Sababi Türkiye'nin o'zi iqtisodiy ahvoli ancha taranglashgan, Türkiye'de ancha O'zbekistondan, keyin Afg'oniston, Suriya, keyin yana o'sha Janubiy Afrika'dan davlatlardan kelgan eller, xalqlar ko'payib qolgan. Shuning uchun Türkiye ancha stuprga kirgan, ustiga ustak Uyg'urlar bor, yana Ruslar ko'p qochib borgan o'sha yerga, Türkiye'ye. Çünkü Türkiye'ye anca hazır iktisadi nima ağır. Bana şu yigitti, bana şu yaş yigitti yapı bir nima deydi kukrakke nişteyi bulup kadarlı da bu yaş yigit mafkurası kul mafkura. Mafkura umuma yok. Onu karayın da bu uzumuzda davlatta şu işte borup uzumuzda davlatta tarakkiyat kıldırsak bulmaydı mı degen bir mafkura yok. O şanı davlatta irtengi nimasi yerine geleceğe umuman umidi yok avlatlarda, yaşlarda. Karan ona şu ma aytmoqchi bo'lganim birinchi o'ringa Mirziyoyevga. Mirziyoyev mana necha yil bosh vazir bo'ldi, mana 5 yil 6 yil prezidentlik nimasiga o'tiribdi hozir kursiga. Undan oldin necha yil 13 yilmi bosh vazir bo'ldi. Bilardi shu odam shu nima muammo borligini, nima qanday qilib bu davlatni rivojlanish modeliga olib chiqish imkonini bilardi. Keyin aytmoqchi bo'lganim yana bitta shularga aytaman, mana bu Zokir Almatov, keyin nima Rustam Inoyatov, mana qilgan ishlaring, ko'rdilaringmi, avlod shunday rosvo qilib xor qildilaring. Millatni ziyolilarini, ilmlilarini ertaga rivojlantirib taraqqiy qildiraman degan insonlarni, mafkura olib kelaman degan insonlarni, qardoshlarimizni, vatandoshlarimizni quvdilaring, o'ldirdilaring, shafqatsizlarcha o'ldirdilaring, josliqlarga tiqib. Mana oqibat nima bo'ldi? Mana bu yosh avlod, bu bechoralar, bu Turkiya bo'lmasa endi Polshaga yo Yevropaga ketamiz deyapti. Xuddiki Yevropaga 30 million o'zbek zombilari kerak deydi. Ana shunday qilib sizlar butun bir millatni nima deydi? Nimasini orqaga qaytardilaringni, taraqqiyotini orqaga qaytardilaring. Ziyolilarini quvdilaring, o'ldirdilaring. Keyin men o'sha yoshlarga aytmoqchiman-da, yoshlarga. Doğru, sizler hem tırıkçılık kılıçların gerek, arzu havaslarının var. Arzu havası şu Uzbekistan'da kısak buladı. Terakkiyat diyeyim Uzbekistan'da kısak buladı ki bana bu amaldaki siyaset bilen kılıç imkanı yok. Çünkü bu amaldaki siyasette cevabını veriş gerek. Buralarda kolu da cevap hatını veriş gerek. Sizlerge yaş kattılar hem masayitler de siyaset ki aralaşma, siyaset ki aralaşma deydi. Ularda uşa gapi sizlerge düşmanlık buladı. Bilin ki amaldaki siyasatçılar o kanday buladı. Siler kopların siyasat düşünmesilerdi. Siyasatçı şu ne buladı? Bana siler bu yer tam arkalarında o şehirde uy kurma uçsular. Mesela sakki sotuydu çünkü uy kurma uçsular. O şehirde usta çakırasılar ki kotara topşırasılar o şey ustaya. O şey ustaya pul berasılar, nonoşunu berasılar. O şey ustanı yana iş kurallar bilen tamirleysiler. Kelip gitişige maşinalar o berasılar. Yatışı turuşuge uyucu yukı berasılar. Ana indi uşu ustalar ne akıl yaptı? Karayın siz o bergen maşinalarga igalik kıl yaptı. Siz bergen dasgahlarga igalik kıl yaptı. Siz bergen boynake pul göğekin yani hala işi bitmegen bitmesi olduğundan ol sizden pul olgan mı sol değil de? Madem siz işine pul verip koygansız. Uşa pullarda olup uzu bilgen için hoklagen işletip haligi imoratni chapar astasiga challa chappa qilib qurib tayyorlayapti-da. Buni siz bunday emas, bunday qurish kerak, siz sen bor anaqa aralashma ustani ishiga. Sen tushunmaysan buni. Bu siyosat, sen tushunmaysan deb ko'kragingizdan aytaman. Shu uchun yoshlar aktiv bo'laylik-da. Mana yosh kattalar ular hech nima qilolmaydi. Yosh kattalarda ichiga bor, ziyolilari bor, yo'q emas, bu millatni ziyolilari bor, tushunganlari bor, ular juda kam. Ularga juda kuchli bosim bo'ladi. Shuning uchun ularga bo'ladigan bosimni qaytaradigan ummon bu to'lqin yoshlar. Shuning uchun o'sha Shvetsiyani ham, Polshani ham, Angliyani ham
Boshqa mana Yaponiya, Janubiy Koreyani ham O'zbekistonda qursa bo'ladi. Bularni aytamanki, sizlarga yoshlar, bularni mana imomlarini gapiga ishonmanglar. Bular umuman taraqqiyotdan orqaga tortadi bu iflosler. Konstitutsiyada O'zbekiston demokratik suveren davlat yozilgan. Bu demokratik kufur jamiyat deydi. Bu ekstremizm bular, bari terrorist bular so'g'ilishlar. Chunki konstitutsiyaga qarshi borgan odam ekstremist bular. So'zsiz bu davlatga qarshi borgan odam bular. Ana shu uchun kelib haqlaringni talab qilinglar. Mirziyoyev ham xuddi o'sha ustalardek. Tamarqay hovliga qo'yardingmi? Mana O'zbekiston butun bir katta hovli. O'shaning ichida quring davlatchilik dedi. Davlatchilik yo'q, qonunlar yo'q. Ishchi o'rni ko'payadi qachonki davlatni qonunlari ishlasa, sarmoyador kirib keladi. Davlat hozir ish tovi berib, ishchi o'rnini ochib berish nimasiga ega emas, chunki dunyoni kapitalistlar egalladi. Dunyo kapitalistlarni qo'lida. Uni sotsial tuzum tuzish bugun og'ir, u kommunistlarni davrida. Payti kommunistlarni davrida, Soyuz paytida g'oyaga boshini tikkan odamlar bor edi. Ular kecha kunduz mehnat qilardi. Misolda ularda g'oya bor edi. Shu uchun mana bu davlatga qaytib, qaytadan huquqiy davlat quraylik yoshlar. Shu unday mana bu sarsongarchilikni nimasiga nuqta qo'yishimiz kerak hammamiz. Bu Mirziyoyevni hech qaysi bir tuzum ishlamaydi. Bu tizim Karimov payti ishlamagan, Mirziyoyev payti ham ishlamaydi. Sababi bular ta'lim olgan maktabi bitdi. Bular neopatizmga cho'kkan siyosatda neopatizm degan so'z bo'ladi. U neopatizmni o'zbekchasi tushunchasi neopatizm degani qarindosh urug', quda, xola, amma, jiyan, amaki, uka, quda, anda, kelin, ana shunday bo'lib bir-biri bilan chambarchas bog'lanib ketgan, o'sha uchun bir-biriga qaror qilmaydi, jinoyat ishi ochmaydi. Bir Sharof Ubaydullayev bilan banaki Sharof Ubaydullayev Gibbelsda, Novichok Gibbels, ana shu Sharof Ubaydullayev bo'ladi. Gibbelsda O'zbekistonning Gibbelslaridan bittasi ana shu Sharof Ubaydullayevdi. Sarvar Usmon bilan oxirgi bo'lgan ko'rsatuvlarini ko'rsanglar, men uni retorikasini bilib turaman-da, Sharof Ubaydullayevdi. Tam hukumat retorikasini bilsa bo'ladi. Sarvar Usmon nima yaxshi savol berdi Sarvar aka, jurnalist, ozodlik jurnalisti. Bu prokuratura, militsiya, boshqa tizimlarni bir-biridan mustaqil ishlashini yo'lga qo'yish vaqti kelmadimikan? Ular bir-birini nazorat qilish kerak. Ular ki komanda bo'lib butun xalqni nazorat emas, ular bir-birini nazorat qilish kerak, bir-birini ish faoliyatini nazorat qilish kerak, bir-biridan mutlaqo mustaqil bo'lish kerak degan. Uchun o'sha yoshlarga aytmoqchimanki, hammalaring qaytinglar. Mana bu O'zbekistondagi amaldagi siyosatchilarga barisiga javob beraylik. Bular siyosatchi emas bular. Bular bir taraqqiyotni orqaga tortiradigan butun bir xalqni dushmani. Mana shu xalqni mana shu kuyga soldilaringda, yoshlarni qaranglarda qul mafkurasi bular. G'arb yoshlariga qaranglar. G'arb yoshlari bugun nima yaratsam ekan deydi, yoki qaysi bir institutga o'qisam ekan, qanday biznes ochsam ekan yurtimga deydi. Amerika, Yevropa, Janubiy Koreya gibi yoki Yaponiya. Ularda bunday mafkura yo'q. Sizlar mafkurasiz qilib rasvo qildilaring. Ana shunday. Shuning uchun yoshlarga aytaman, sizlarni mana shu yurtni yoshlarini ahvolini mana shu darajaga keltirgan o'sha Karimovni davridagi siyosatchi. Karimovni davridagi odamlarni Karimov edi. Ikkinchisi mana Mirziyoyev va Mirziyoyevni kamandasi. Shuning uchun bulardan qutulmas ekanmiz. Bu yurtda anov bo'lmaydi. Taraqqiyot etmaydi hech qachon. Shu yigit aytyaptiki, mana 2,5 million oylik bo'lsa biz O'zbekistondan ketmasdik, O'zbekistonda shu sharoit qoplardi. Man o'sha yigitga aytmoqchiman, 2,5 million emas, O'zbekistonda eng kam sharhi 300, 400, 500 dollargacha chiqarsak bo'ladi. Uning uchun qonun ishlash kerak-da yigitlar, qonun ishlash kerak. Sizlarga o'xshagan yosh yigitlar, yosh qonlar, ilmli yigitlar siyosatga kelish kerak. Sizlarga o'xshagan yosh yigitlar siyosatga aralashish kerak. Uchun ko'p o'zbek yoshlarida asosan 90%ida kattalar bo'ladi deysizlar. Kattalar bilganda yigitlar, sizlar bu har dunyoni har turli o'lkalarida mardikor bo'lmas deylar. Qullik mafkurasiga ega bo'lmas deylar. Bu kattalar nima bo'lsa ham sizlarni chiqarayorib, o'zi o'sha yerga sizlar jo'natgan pulga davri davron surib yashamoqchi. Shuning uchun yoshlar,
Hamma qaytaylik. Hammamiz qaytib, shunda talab qilaylik Xudoni soyasidan, soyadan. Muhtaram soyamızdan talab qilaylik, muhtaram soyamız. Bu davay javob bering, bu shuncha o'tirdingiz, qani nima qildingiz shu paytgacha? Nima o'xshamadi? O'xshamadi, mana bu joyi o'xshamadi desa, yani shu o'xshamadi, o'xshatilmagan odamlarda siz olib keldingiz. To'g'onlarda qo'parilib ketayotgan to'g'onlarda siz qurdingiz. İmorat og'anab ketayotgan imoratlarda siz qurdirdingiz. Jizan siyosatiz ham shu kabi. Sizga javob, biz boshqani saylaymiz. Keting deb javobini berish kerak-da. Bularni mana qarang-da, mana pensiya hattoki nafaq pensionerlarda pensiyasini mana yarmidan ko'pini kesib, mana ishlamaydigan parlament, ishlamaydigan deputatlarga oylik qilib berilar ekan. O'shalarni xarajotiga ishlatilar ekan-da. O pensiyonerler bechoralar 50 dolar, 40 dolar pensiyaga asosan o'sha 50 dolar, 40 dolar pensiyaga yashayapti. 200 dolar pensiya bor milisalarda, harbiylarda pensiyasi. Keyin mana Sanjar Xo'janing bir ajoyib ko'rsatuvi bordi, oxirgi chiqqan ko'rsatuviga aytgan spoti bilan, dalili bilan keltirgan ichki ishlar, prokuratura, harbiylar, yana Milliy gvardiya, keyin mana NXXM, DXXlarda bolalarga bepul institutlar, bepul shart-sharoitlar, yana ularga shuncha imtiyozlar yaratildi. To'g'ri, endi qarang, ular tinchligimizni qo'riydi deymiz, ha? Tinchlikni ushlab turgan avvalo xalq, tinchlikni egasi xalq, tinchlikni puli bilan, mana bu askarlarni ham pul bilan nima qilib turgan bu xalq. U harbiylar ham, DXXsi ham xalq hisobidan oylik oladi, xalq hisobidan. Davlatni byudjetidan, byudjet xalqniki, byudjet egasi xalq, buni hech kim inkor qilolmaydi. Inkor qiladigan odam chiqib aytsin, qani xalq emas bu byudjet desa. Ana endi ular agar o'sha qilayotgan ishini minnat qilayotgan bo'lsa, xizmatini minnat qilayotgan bo'lsa, ketsin mana. Mana bunday yoshlarimiz ko'p, xizmat qiladigan ham, xizmatni oshig'i bilan qilib beradigan ham, ikki minnat qilib yuzimizga solmaydigan ham. Sizlar minnat qiladigan bo'lsalaring, davay dasvidana, hech keraklaring yo'q bizga. O'zbekiston yosh davlat. Sizlardan zar zor yigit o'g'il qizlar bor bu ishni, bu xizmatni qiladigan. Sizlar bular bitta Afg'onistondan kelgan 5 ta snaryadga javoblaringni aytolmadilaring. Duxlaring qumursqanikicha ham chiqmaydiganligini isbotladilaring. Kuchlaring ham yetmaydi Afg'onistonga, bu fakt. Shuning uchun ana shu ularga berilgan imtiyoz aslida sizlarga berilishi kerak edi. Ularga buncha imtiyoz berishga Mirziyoyev haqqi yo'q. Sababi bu institutlar ham, institutga ketadigan xarajatlar ham xalqniki. Yo chiqib xalqniki emas desin qari Mirziyoyev. Aytolmaydi. Aytishga imkoni ham yo'q. Aytolmaydi ham. Haqqi ham yo'q o'sha gapni aytishga. Mirziyoyev xarajat qilayotgan pullar ham xalqniki. Ana shu uchun bu hukumatda tizimli bu hukumat, chirigan hukumatda. Bundan qutulmas ekanmiz, yoshlar. Sizlar hali Shvetsiya, hali Turkiya ketaman deb sarson bo'lasizlar. Shvetsiyaga endi Yevropa yopiq. Yevropaga Ukrainadan borgan qochqinlarda o'zi ana shunday. Hali bu jabhada, Ukraina jabhasida yana necha 1 yildan ziyod urush davom etadi degan gaplar bor. 2 yilga yaqin urush davom etadi degan gaplar bor. Har joydan har qanday ma'lumot chiqyapti. Bilib bo'lmaydi hozir. Shuning uchun man bir rus yigiti bilan gaplashib qoldim, o'sha jabhada bo'lgan ekan. Jabhada bo'lib qaytgan ekan, duyush maydonida. Aytyaptiki, yosh yosh yigitchalari deydi, 18, 19, 20 yosh yigitlari ham deydi, chiqib kelar, qaydan paydo bo'ladi, javolon bilan deydi, anu stinger bilan paydo bo'ladi deydi, kutilmagan joydan chiqib keladi, shu o'rmonlarni ichiga o'ylab yashirinayotganmi, kullab yashirinayotganmi deydi. Hattoki kampirlari aldab suldab deydi, chaqirib pirajki beraman, bolam kelib deydi, zaharga cho'milgan pirajkini yedirib askarlarni qanchasini boshini yuvib berdi deydi. O'sha rus soldati aytyapti, rus askari aytyapti. O'shani jabhada olib qaytgan ekan, oyog'ini tagi jahannam deydi. Ukrain xalqi deydi 7 yoshdan 70 yoshigacha kurashyotibdi deydi. Ana shuni, shu uchun ular o'zini ozodligi uchun kurashyapti. Biz ham o'zimizni ozodligimiz uchun kurashmasak, bizga hech kim ozodligini bermaydi. Bizga hech kim taraqqiy etgan davlat qurib bermaydi. Bizga hech kim huquqiy davlat qurib bermaydi. Shuning uchun O'zbekistonda 5 dollar emas, soatiga 10 dollar oylik oladigan ishlarni tashkil qilsa bo'ladi. Qachonki sog'lom siyosiy
siyosiy ilmga ega bo'lgan siyosatchilarni minbarga chiqarsak, yuqoriga chiqarsak, parlamentga, ana shu jabhalarga chiqarsak, minbarlarga chiqarsak, ana o'shanda oilaga ham yaxshi bo'ladi. Kvartiralarda to'lovga ham yetadi, kreditlarning to'loviga ham yetadi, mashinalarni olib minishlaringga ham yetadi. Mana sassiq kavoragda bo'layotgan 30 yildan beri chiqarib, mana eski modellarni chiqarib, o'zbek xalqini aldayotgan mana GM'ni yo'qotib, o'rniga Toyota, o'rniga bir yaxshi BMW yo Mercedes modellarini olib kelib qursa bo'ladi, Volkswagen modellarini olib kelib qursa bo'ladi, yaxshi yaxshi modellarini olib kelib qursa bo'ladi, o'rniga chiqaradigan arzon qilib sotadigan qilsa bo'ladi. Shuning uchun siz yoshlar o'zlaringizni turpog'ingizga egalik qilishni o'rganinglar. Siyosatga qiziqinglar. Siyosat qanday bo'ladi? Davlatning rivoji, taraqqiyoti qanday bo'ladi degan mavzularda ko'proq ko'ringlar. Mana bugun YouTube bor, zombi yaxshiga asir emas. YouTube bor, o'rganinglar. Qancha qancha qardoshlarimiz chiqyapti. Sanjar Xo'ja bor, Jahongir aka bor, ana Bobomurod aka bor, Safar Bekjon bor, Namoz aka bor. Tinimsiz har kuni video qilar Namoz aka bor. Ana o'shalarda, o'shani domlalarda chaqirib savol beringlar. Sanjarali imom nima bor? Ustoz bor yana. Keyin nima boshqa ustozlar bir qancha ko'p ko'p. Alloh Qadir Nazar Allohqulov domlalarni chaqiringlar mana Telegram chatlarda ochib suhbatga chaqiringlar. Tushuntiradi, o'rgatadi, leksiyalar o'tadi shular ham. Ana shunday qilib siyosatga aktiv bo'lmas ekanmiz, bu O'zbekistonga pensiya yana 100 yil 50 dollar bo'ladi. Bular yana 100 yil sizlarni o'sha Musaffo Osmonda ballaydi. Bular o'zini himoya qilayotgan mana soqchilarni bola chaqasiga bepul institutlar qilib beradi. Sizlarni hisoblaringdan, o'zini hisobidan emas, sizlarni hisoblaringdan. Ana shu uchun hammalaring qaytinglar, bu siyosatchilarga nima javob beraylik, nimaga bironta nima deydi, o'zlari borib 50 dollar, 20 dollar pensiyaga yashaydigan sharoit qilib beraylikda, o'sha 50 dollar pensiyaga yashab ko'rsin qani bular. O'shanda. Shu uchun siyosatda faol bo'laylik, qadrli yoshlar. Hamma qaytadi, Rossiyadan ham qaytadi, hademay sekin sekin. Mana ko'rasizlar, vaqt shunga olib keladi, muhit shunga keladi. Turkiyadan ham qaytadi, Yevropadan ham qaytadi, hamma joydan qaytadi. Yevropa 20 million zombini sig'dirolmaydi. Kakoy Jabrubayn borishi mumkin, 100 ming odam borishi mumkin, yo 200 ming. Undan ziyodini sig'dirmaydi Yevropa. Amerika emishigini ochib bermaydi. Shu uchun o'zimizni siyosat bilan qiziqib, huquqiy davlat qursak, ishchi o'rinlar ochiladi. Davlat qonunlari ishlagandan keyin sarmoyador, investorlar, kapital kirib keladi. Ana uni siyosatni quradigan siyosatchilar O'zbekistonda Subhanallah, Allohga hamd bo'lsin, ko'p. Ko'p bu yurtni ziyolilar hali to'lig'icha o'lib bitmagan. Hali hammasini mana bu Zokir Rustamlar o'ldirib ulgurgan yo'q hali. Mana o'shanda shu uchun mana o'sha Zokir Rustamlarga aytaman, mana qilgan ishlaringni ko'r mana. Millatga qilgan, xalqqa qilgan, turpaqqa qilgan xoinligingni ko'r, tomosha qil. Avlodni qanday rasvo qilding sanlar. Sanlar shu Karimovni gapiga kirib, o'zlaringni manfaatlaringni o'ylab qilgan ishlaring mana shu bo'lar. Alloh yuzlaringni teskari qilsin. Shu yigit aytyaptiki, mana 2,5 million oylik bo'lsa biz O'zbekistondan ketmasdik, O'zbekistonda shu sharoit qoplardi. Mana o'sha yigitga aytmoqchiman, 2,5 million emas, O'zbekistonda eng kam sharhi 300, 400, 500 dollargacha ham chiqarsak bo'ladi. Uning uchun qonun ishlash kerak-da yigitlar, qonun ishlash kerak. Sizlarga o'xshagan yosh yosh yigitlar, yosh qonlar, ilmli yigitlar siyosatga kelishi kerak. Sizlarga o'xshagan yosh yigitlar siyosatga aralashishi kerak. Uchun ko'p o'zbek yoshlarida asosan 90%ida kattalar bo'ladi deysizlar. Kattalar bilganda yigitlar, sizlar bu har dunyoning har turli o'lkalarida mardikor bo'lmasdinglar. Qullik mafkurasiga ega bo'lmasdinglar. Bu kattalar nima bo'lsa ham sizlarni chiqarayorib, o'zi o'sha yerga sizlar jo'natgan pulga davri davron surib yashamoqchi. Shu uchun yoshlar, hamma qaytaylik, hammamiz qaytib shunda talab qilaylik Xudoni soyasidan, soyadan. Muhtaram soyamizdan talab qilaylik, muhtaram soyamiz. Bu davay javob bering, bu shuncha o'tirdingiz, qani nima qildingiz shu paytgacha? Nima o'xshamadi? O'xshamadi, mana bu joyi o'xshamadi desa, yani shu o'xshamadi, o'xshatolmagan odamlarni siz olib keldingiz.
Toğallarda koparılıp gitetken toğallarda siz kurduyuz. İmarat, oğanap imaratlarda siz kurdurduyuz. Cüzdan siyasatı zem şu kadı. Sizge cevap, biz başkanı sayılayımız. Ketin deyip cevabını veriş gerek de. Bunlar da bana karan da bana pensi hatta ki nafak pensiyonerlerde pensiyasını bana yarımdan kopanı kesip bana işlemeydigen parlament, işlemeydigen deputatlarına oylık verirlerken, o şeylerde haracatı işletilirken de. O pensiyonerle bir çarela 50 dolar, 40 dolar pensiyaya asa olsan o şey 50 dolar, 40 dolar pensiyaya geçiyordu. 200 dolar pensiyaya boğar mı? Milisalarda, harbilerde pensiyası. Kim bana Sancar Hoca'nın bir acayip kursatuğu vardı. Okurgi çıkan kursatuğu etken spotumuna dalili bilen kilitirgen. İçki işler, prokuratura, harbiler, yana Milli Gvardiya, ki bana NXXM'in DXX'lerde bolalarga bepul institutlar, bepul şarşaroitler, yana ularga şunca imtiyazlar yaratıldı. Doğru, yani karang. Ular tinchligimizni qo'riydi dediğimiz ha. Tinchlikni ushlab turgan avvalo xalq. Tinchlikni egasi xalq. Tinchlikni puli bilan mana bu askarlarni pul bilan nima qilib turgan bu xalq. U harbiylar ham DXX'si ham xalq hisobidan oylik oladi. Xalq hisobidan davlatni byudjetidan. Byudjet xalqniki. Byudjet egasi xalq. Buni hech kim inkor qilolmaydi. Inkor qiladigan odam chiqib aytsin qani xalq emas bu byudjet desin. Ana endi ular agar o'sha qilayotgan ishini minnat qilayotgan bo'lsa, xizmatini minnat qilayotgan bo'lsa ketsin mana. Mana bunday yoshlarimiz-ku xizmat qiladigan ham, xizmatni oshig'i bilan qilib beradigan ham, ikki minnat qilib yuzimizga solmaydigan ham. Sizlar minnat qiladigan bo'lsalaring davay dasvidana hech keraklaring yo'q bizga. O'zbekiston yosh davlat. Sizlardan zor zor yigit o'g'il qizlar bor bu ishni, bu xizmatni qiladigan. Sizlar bular bitta Afg'onistondan kelgan 5 ta snaradga javoblaringni aytolmadilaring. Duhların kumurskanı kıçağım çıkmaydı genellikle. İspatladılar. Küçülerin hem gitmeydi Afganistan'a. Bu fakt. Çünkü için ana şu ularga berilgen imtiyaz aslında silerge beriliş gereğiydi. Ularga bunca imtiyaz berişke mırziyaya takı yok. Sebabı bu institutlara, institut edilen haracatlara halt ki. Ya çıkıp halt ki mantısın karı mırziyaya. Aytelmeydi. Aytishga imkoni ham yo'q. Aytolmaydi ham. Haqqi ham yo'q o'sha gapni aytishga. Mirziyoyev xarajat qilayotgan pullar ham xalqniki. Ana shu uchun bu hukumatda tizimli bu hukumat chirigan hukumatda. Bundan qutulmas ekanmiz. Yoshlar, sizlar hali Shvetsiya, hali Turkiya ketaman deb sarson bo'lasizlar. Shvetsiyaga endi Yevropa yopiq. Yevropaga Ukrainadan borgan qochqinlarda o'zi ana shunday. Hali bu jabhada, Ukraina jabhasida yana hiç bir yıldan ziyat uruş devam etti degen gaplar var. 2 yıl yakın uruş devam etti degen gaplar var. Her cahiden halkın ne malumat çıkarttı. Böyle bu meyde hazır. Şunun için ben bir Rusya gitti bilen gaplaşık oldum. O şu cephada bu gönüken, cephada bu kayıtken eken, dövüş meydanı da. Eti yaptı ki, yaş yaş yiğitçeleri dedi, 18, 19, 20 yaş yiğitleri hem dedi, çıkıp gülah kayıdan payda bulat, cavalanmadan dedi, ano stinger bilen payda bulat dedi. Kutulmadan cavadan çıkıp gülah dedi. Şu ormanlarda çıkıp oyla bir aşırına yotken mi, kulla bir aşırına yotken mi dedi. Hatta ki kamperleri aldap suldap dedi, çakırıp, piraşki bir aman bolam ki edip dedi, zaharga çömürgen piraşkini yedirip, askerler kançasını boşuna yiyip yorda dedi. O şey Rus saldatı eti. Rus askeri aytıyor. O şunu cephe de bu kadar. Ayağlı tayı cehennem değil. Ukrayna halkı dedi, yitti yaşta 70 yaşa geçip kuraşı yatıp dedi. Ama şunu, şu üçün, onlar uzun azatlık için kuraşı yaptı. Ama biz hem uzumuzda azatlıkımız için kuraşmasak, biz hiç kim azatlığını vermeyin. Biz hiç kim terakki etken devlet kuru vermeyin. Biz hiç kim hukuki devlet kuru vermeyin. Çünkü Uzbekistan'da 5 dolar emez. Saatiga 10 dolar oylik oladigan ishlarda tashkil qilsa bo'ladi. Qachonki sog'lom siyosiy ilmga ega bo'lgan siyosatchilarni minbarga chiqarsak, yuqoriga chiqarsak, parlamentga, ana shu jabhalarga chiqarsak, minbarlarga chiqarsak, ana o'shanda oyligi ham yaxshi bo'ladi. Kvartiralarda to'loviga ham yetadi, kreditlarning to'loviga ham yetadi, mashinalarda olib minishlaringa ham yetadi. Mana
sassiq kavorak deb aytgan 30 yildan beri chiqarib mana eski modellarni chiqarib o'zbek xalqini aldatgan mana GM'ni yo'qotib o'rniga Toyota o'rniga bir yaxshi BMW yo Mercedes modellarini olib kelib qursa bo'ladi. Volkswagen modellarini olib kelib qursa bo'ladi. Yaxshi yaxshi modellarini olib kelib qursa bo'ladi o'rniga chiqaratgan, arzon qilib sotadigan qilsa ham bo'ladi. Shuning uchun siz yoshlar o'zlaringizni turpog'ingizga egalik qilishni o'rganinglar. Siyosatga qiziqinglar. Siyosat qanday bo'ladi? Davlatni rivoji, taraqqiyoti qanday bo'ladi degan mavzularni ko'proq ko'ringlar. Mana bugun YouTube bor, zombi yaxshi gasir emas. YouTube bor, o'rganinglar. Qancha qancha qardoshlarimiz chiqyapti. Sanjar Xo'ja bor, Jahongir aka bor, ana Bobomurod aka bor, Safar Bekjon bor, Namoz aka bor. Tinimsiz har kuni video qilar Namoz aka bor. Ana o'shalarni, o'shani domlalarni chaqirib savol beringlar. Sanjar Ali imom nima bor, ustoz bor yana. Keyin nima boshqa ustozlar bir qancha, ko'p ko'p. Xidir Nazar Allaqulov domlalarni chaqiringlar mana Telegram chatlarda o'chib suhbatga chaqiringlar. Tushuntiradi, o'rgatadi, leksiyalar o'tadi shular ham. Ana shunday qilib siyosatga aktiv bo'lmas ekanmiz, bu O'zbekistonning pensiya yana 100 yil 50 dollar bo'ladi. Bular yana 100 yil sizlarni o'sha Musaffo Osmonni ballaydi. Bular o'zini himoya qilayotgan mana soqchilarni bola chaqasiga bepul institutlar qilib beradi. Sizlarning hisoblaringdan, o'zini hisobidan emas, sizlarning hisoblaringdan. Ana shu uchun hammalaring qaytinglar, bu siyosatchilarga nima javob beraylik, nimaga kibronta nima deydi, o'zlari borib 50 dollar, 20 dollar pensiyaga yashaydigan sharoit qilib beraylikda, o'sha 50 dollar pensiyaga yashab ko'rsin qani bular. O'shani shuning uchun siyosatda faol bo'laylik, qadrli yoshlar. Hamma qaytadi, Rossiyadan ham qaytadi, hademay sekin sekin mana ko'rasizlar, vaqt shunga olib keladi, muhit shunga keladi, Turkiyadan ham qaytadi, Yevropadan ham qaytadi, hamma joydan qaytadi. Yevropa 20 million zombini sig'dirolmaydi. Qaqoy jabrman borishi mumkin, 100 ming odam borishi mumkin, yo 200 ming, undan ziyodini sig'dirmaydi Yevropa. Amerika emishigini o'zi bermaydi. Shuning uchun o'zimizni siyosat bilan qiziqib, huquqiy davlat qursak, ishchi o'rinlar ochiladi. Davlat qonunlari ishlagandan keyin sarmoyador, investorlar, kapital kirib keladi. Ana uni siyosatni quradigan siyosatchilar O'zbekistonda Subhanallah, Allohga hamd bo'lsin, ko'p. Ko'p bu yurtni ziyolilar hali to'lig'icha o'lib bitmagan. Hali hammasini mana bu Zokir Rustamlar o'ldirib ulgurgan yo'q hali. Mana o'shani, shuning uchun mana o'sha Zokir Rustamlarga aytaman, mana qilgan ishlaringni ko'r mana. Millatga qilgan, xalqqa qilgan, turpoqqa qilgan xoinligingni ko'r, tomosha qil. Avlodni qanday rasvo qilding sanlar. Sanlar shu Karimovni gapiga kirib o'zlaringni manfaatlaringni o'ylab qilgan ishlaring mana shu bo'ladi. Alloh yuzlaringni teskari qilsin.